keyin paydo bo'lgan kun quvonchga to'ldi. Dunyoda eng baxtli inson ular bo'ldi. Men uchun bariga ko'nikdi, ko'ndi. Shu ikki insonni asrashim kerak. Otam deb, onam deb yashashim kerak. Sozim boshi bismillah, xolis niyatim hamroh. Nasib aylasa Alloh, onam hoji qilaman, otam hoji qilaman. Borligimga sababim, mehri ko'nglim tarafim. Farzim, qarzim, sharafim, onam hoji qilaman. Otam hoji qilaman, jannat onam foyida, otamning duoida. Aziz yurtdoshlarimiz, ko'chada mashinalar qatnovi, biz esa doimo odamlar orasida yuramiz. Musofirdagi do'stlarimizga sog'lik, salomatlik yor bo'lsin. Bayram Alijon, Ibratjon, Inatjon nomidan ularni oyijonlarini tabriklash uchun tortchiliklarga tashib buyurdik do'konga. Ana shu yerdan tortlarni olamiz va kayfiyatimizni ko'taringa qilamiz. Do'stlarga videoni ulashib yuboring. Marhamat, ketdik. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Zo'rmisiz? Ishlaringiz yaxshimi? Do'konga fayz baraka bersin. Biz kecha sizlarga buyurtma berib ketuvdik. Tug'ilgan kuningiz bilan onam degan tortni buyurtma beruvdik. Ana shu tortni olgani keldik. Bizni musofirda kuzatayotgan aka-ukalarimiz bor. Ularni talab va istaklariga binoan biz o'sha tortni olishga keldik. Bayramaljon hamdaki Ibrajon mana biz keldik. O'sha siz aytgan manzilga tortlarni olamiz. Bizani buyurtma olib chiqib ketsangiz bo'ladi, opajon. Bemalol olib chiqib bering. Yarim tunda og'irsam bir zot dardimni bildi. Mushtafarim munisam onam qo'ng'iroq qildi. Tushimga kiribsan deb sal og'ir qolibsan deb qayxolda yuribsan deb onam qo'ng'iroq qildi. Yor do'sting dardi zeb faqat onam g'amim yer. Bolam omonmisan deb onam qo'ng'iroq qildi. Ushbu tortchiliklari markazi do'koni Islom Karim ko'chasida joylashgan Mo'ljal Anhor choyxonasini oldida. Bemalol kelasiz, to'y tantanalaringiz, tug'ilgan kun ayyomlaringiz bo'lsa, bir kun avval buyurtma berasiz va sizlarga ko'ngildagidan ziyoda bo'lgan tortchiliklarni sizga taqlab berishadi va sizni xursand qilishadi. Do'koningizga baraka bersin. Biz bilan hamkorlikda ishlaganingiz uchun sizga ulkan tashakkur. Salomat bo'lasizlar. Alisher Ahmedov YouTube kanaliga obuna bo'lib, like'ni bosib qo'yish qizg'onishmasa. Og'alarni oldik. Xudo xolasa, hozir Qarshi shahrida joylashgan Eski bozor savdo majmuasiga boramiz, Qur'on kitobni olamiz, gullarni olamiz va yer tepaga qarab uchamiz. Marhamat, ketdik. Qonyon qishlog'iga. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlarimiz. Siz Alisher Ahmedov YouTube kanalini tomosha qilmoqdasiz. Alisher Ahmedov YouTube kanalining Musofirning sovg'asi loyihasi davom etadi. Musofirning sovg'asi loyihamizning bugungi qahramonlari Rossiya davlati To'lay shahrida o'z halol mehnatlari bilan ijod qilayotgan, ishlayotgan hamyurtimiz Ibratjon va Bayramalijonlarni talab va istaklariga binoan ularni mehrli jannati onajonlari hisoblanmish Sofiya ayamizni tavallud topgan kunlari bilan tabriklash uchun biz yo'lga otlandik. Bizni kuzatayotgan, musafirda mazza qilib tomosha qilayotgan aziz insonlarimizga shunaqangi oliy duomiz bor. Qayerda bo'lmang, boshingiz omon bo'lsin. Qayerda bo'lmang, sizni yoshi ulug' bo'lgan ota-onangizni duolari asragani, avaylagani rost bo'lsin. Eson omongina, yaxshi niyatlar bilan o'z yurtimizga qayting, to'ylar qiling, to'ylarda, yaxshi kunlarda ko'rishish hammamizga nasib qilsin. Xullas, sovg'alarni guldastasini olish uchun biz Eski bozor savdo majmuasiga tashrif buyurdik. Alisher Ahmedov YouTube kanalini tomosha qilasiz, like tugmasini bosasiz, obuna bo'lasiz va bizni videomizni o'zgalarga ham ulashing. Do'stlar ham ko'rsin, o'zgalar ham ushbu videoni ko'rib ibrat olsin. Marhamat, ketdik. Ketdik, sog'lar do'koniga tashrif buyurdik. Assalomu alaykum, yaxshimisizlar, zo'rmisizlar? Omonmisizlar?
Bizni musofirda kuzatayotgan insonlarga ota-onalarini hurmat qilish uchun va ularni borida qadrga yetish uchun sovg'alar do'koniga tashrif buyurib, ular xohlagan, ular istagan, ularni xohishiga binoan chiroyli sovg'alarni tanlashni bu yerga tashrif buyurdik. Qur'on kitoblar jamlanmasini birgalikda olamiz. Qur'on kitob jamlanmasida hamma kerakli bo'lgan xomashyolar bor. Ularni birgalikda olib, hozir biz yana yo'lga otlanamiz. Bizni Yertepa xonyon ahli kutib oling. Biz sovg'alarni olishni boshladik. Otam, otam, nomingiz dildan olam. Onam, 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 poyingiz jannat, onam. Otam, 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 nomingiz dildan olam. Başım koyay payın gizge, canım koşay canın gizge. Dua birim bolayın gizge, arzularım düşergen kül. Bu lakin yakar ok yeni yaka canımız. Var ki misafirlere niyet istiyorsan, bana yaka. Niyetim mi? Hemen çok selamat bizim. Hem iyice yüzlerden tabasım aramasın. Rahman, misafirler insan ama o zirte kaçsın. O zirte kaçsın ha. Yüzü yarı, pulu kuk olup kaçsın ha. Tuylar kısın, tuylar yobar öyle. Rahman, da gecen sağ ol öyle. Kesin. Küy küyledim sizge atap, arzularım düşergen kül. Savalimge taptım cevap. Qadrli YouTube tomoshabinlari, musofirda kuzatayotgan, musofirda bizni chiroyli qilib tomosha qilayotgan insonlarimiz, mana akamizni gul do'konlariga tashrif buyurib, mehrli qo'llari bilan tayyorlangan guldastalarni bizga ulashmoqda. Biz albatta bu guldasta egasini xonadoniga boramiz. Sofiya ayamizning uylariga borib, farzandlari nomidan ularni biz tabriklab qolamiz. Aka, musofirda kuzatayotgan insonlar va har birimizning qavm qarindoshlarimizda bitta ikkita baribir chetda xizmat qiladi. Ularga nima tilagingiz bor aka? Hamisha hammaga yaxshi kunlar bo'lsin. Yaxshi kunlar bo'lsin. Bizlar shu yaxshi kunlarga xizmat qilamiz. Aka, gullaringiz forini qarang-da aka. Buni mazza qiladi-da odam. Haqiqiy bahor nafasini berib turibdi. Sizga ulkan tashakkur. Butun musofirlar nomidan, butun Alisher Ahmed YouTube kanali nomidan sizga ulkan tashakkur bildiramiz. Bo'lmasa gullarni olamiz. Bizni kuzatishda davom eting, like va obunani kanda qilmang deb qolamiz. Rahmat. O'z vaziyatda o'z chiroyli bir narxlarni kelishtirib oldik. Hamma musofirlarni sevadigan yurtdoshlarimiz bu yerda. Demakki, biz ketdik. Bizni qarshi olsin Ibratjon va Bayramalijonni xonadonlari va ularni oila a'zolari, onalarini, otalarini, hamma yaqinlarini tabriklashga otlanamiz. Marhamat, ketdik Zafar aka. Bayramalijon bo'lib, Ibratjon bo'lib biz ularni xonadonlariga tashrif buyurdik. Onalari Safiyamizni tavallud topgan kunlari bilan tabriklaymiz. Innat aka, yo'lda boshlaysiz. Chiroyli musiqalar bilan, kayfiyatlar bilan xonadonga kirib boramiz. Mening aziz umidvorim, ko'zimning nuri onamdir. Suyanganim dil xumorim, ko'zimning nuri onamdir. Menga oltin zar kerakmas, menga dunyolar kerakmas, baxtimga onam bo'lsa dur. Suyanganim dil xumorim, ko'zimning nuri onamdir. Menga oltin zar kerakmas, menga dunyolar kerakmas, baxtimga onam bo'lsa bas, ko'zimning nuri onamdir. Menga oltin zar kerakmas, menga dunyolar kerakmas, baxtimga onam bo'lsa bas, ko'zimning nuri onamdir. Yonginamdan hech yilmagan, allalab tinim bilmagan, o'zgalardan kam qilmagan,
Kuzumning nuri onam dur yonginamdan hech chilmagan Allalab tinim bilmagan o'zgalardan kam qilmagan Kuzumning nuri onam dur menga oltin zar kerakmas menga dunyolar kerakmas baxtimga onam bo'lsa bas Kuzumning nuri onam dur menga oltin zar kerakmas menga dunyolar kerakmas baxtimga onam bo'lsa bas Kuzumning nuri onam Man ko'changdan o'taman gul ko'tarib ham yutalib Man ko'changdan o'taman gul ko'tarib ham yutalib Gar mani sevsang agar chiqqini chelakni ko'tarib Gar mani sevsang agar chiqqini chelakni ko'tarib Olma olib o'raysan tillo va'dalaring qani Olma olib o'raysan bergan va'dalaring qani Bo'ylaringdan o'rgilay bunchalar kuydirmagin mani Bo'ylaringdan o'rgilay bunchalar kuydirmagin mani Sutday oqshom qo'ynida Vasling umidida zor Seni intiq kutarman Sahargacha men bedor Istasang shu falakdan Oyni olib beraman Yulduzlardan bo'yninga Marjon taqib qo'yaman Istasang shu falakdan Oyni olib beraman Yulduzlardan bo'yninga Marjon taqib qo'yaman Atiyadmadı şende dilimin yanaram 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 Gözü gözüme düşende vay beni yanaram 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 Atiyadmadı şende dilimin yanaram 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 Gözü gözüme düşende Yanaram Canonga bordim bir kecha Bir-bir bosib astogina Canon yotur nozik xuda Chirtim eshik astogina G'ayra g'ayra dambadam Orom jonim san mana G'ayra g'ayra dambadam Shirin zabonim san mana G'ayra g'ayra dambadam Orom jonim san mana g'ayra g'ayra dambadam shirin zabonim san mana rahmat assalomu alaykum tabriklaymiz Sofiya aya sizni bugungi tavallud topganingiz bilan chin yurakdan tabriklab qolamiz Rossiya davlati To'la shahrida hozir ish faoliyatini olib borayotgan o'g'illaringiz Ibratjon hamdaki Bayramaljon nomidan biz ana shu insonlar bo'lib tashrif buyurdik. Sizni chin yurakdan xolajon tabriklaymiz. Minga kiring. Xudo xolasa ana shu o'g'illaringiz kelsa to'ylarga ishtirok etish nasib qilsin, uylantiring. Ularni to'ylarida hammamiz birgalikda yelkama-yelka turib xizmat qilish bizga nasib qilsin. Biz sizni chin yurakdan tabriklab qolamiz. Agar mana xudo xolasa sizni farzandlaringiz bizni tomosha qiladi, ularga o'zingizni ona duosini berishda biz sizga imkoniyat yaratib beramiz. Bitta chiroyli niyatlaringizni aytib qo'ying xolajon. Xudo xohlasa o'g'illarim ham yaxshigina ishlab kelsin. Nasib bo'lsa to'ylar qilaylik, yaxshi joylarga yashlik kirib, kelinlar kelsin qo'shaloman sholilar. O'g'illarim sog' bo'linglar. Rahmat sizlarni shuncha mana nima qilib Shu tug'ilgan kunlarim mana shunday ano qilib yaxshigina nima qilganlaringiz uchun rahmat sizlar ham yuzlarga kirman baxtimga sog'-salomatgina bo'lib yuringlar qo'shaloq kelinglar kelsin balalaringni huzurini ko'rgin Ibratjon bayijon yaxshi joylardan ato etsin senga ham yaxshi kelinglar kelib qo'shaloq xizmatlarimni qilib yursin sog' bo'linglar balalarim o'g'illarim jonlarim mani rahmat sizlarga shuncha qilganlar inajon Senga ham rahmat hammalaringizga sherga kelinlarim mana dadasi ham hammasiga rahmat
Hoş kelibsizlar xonadonimiz. Rahmat xolajon, salomat bo'ling. Qaraylar azizlarimiz, Bayram Alijon hamda Ibrajonlar talab va istaklariga binoan ularning otalari va onalarini rasmlarini mana shuni chiroyli qilib ishlab ularga sovg'a sifatida topshiramiz. O'tkir aka, marhamat. Sizga topshiraman. Siz yangamni o'zingiz topshirsangiz bo'ladi. Marhamat, qarsanglar chalib qolinglar. Mana rasmlarni qaranglar, shunday chiroyli ishlangan. Mana tog'ajon sovg'alarni ham olib qolasiz, hammasini birgalikda. Bir oilaviy bo'lib bir chiroyli rasmga tushaylik, istalikka bir umr qoladi. Yor kelur, yozim kelur, yurakda ozim kelur. O'tdi o'tdi toshib, daryo yo'yu azim kelur. Yor kelur, yozim kelur, yurakda ozim kelur. O'tdi o'tdi toshib, daryo yo'yu azim kelur. Tuqdan meni zor etgan, qalbimga zor etgan. Yor kulur sog'lardan qalbimga azor etgan lay lay la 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 lay lay la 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 lay lay la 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 lay la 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 ko'ksiga bosh qo'yaman uyib-uyib o'parman jondan aziz yorimning diydoriga to'yarman haqiqatan ota-onamizga bo'lgan e'tibor bir to'p umrimizni oxirigachada ularni qilingan bizani o'sha yoshligimizdan boqishga harakat qilgan, mehnat qilgan otamiz ko'chada halol mehnat bilan ro'zg'origa olib keladi, ro'zg'orni chiroyli qilib ta'minlab berish bizani jannat onajonlarimizga topshiriladi. Tarbiyasini chiroyli qilganingiz uchun ularni mana shunaqangi chiroyli o'ziga yurtlarida ishlab, qarang, sizni duoingizni olib ular omon yuribdi. Baxtimizga shu o'g'illaringiz, butun musofirdagi insonlarimiz sog' omon bo'lsin. Bizga ularga aytamiz, musofirdagi insonlarga ota-onalarining duosi ularni har qadamda asrasin. Baxtimizga ular sog' bo'lsin. Yaxshi kunlaringizda biz xizmatingizda bo'laylik. Rahmat sizlarga. Rahmat. Sog' bo'linglar. Rahmat xolajon. Mana duolar nasib bo'lsa. Rahmat xolajon. Salomat bo'ling. Mana shu sizlarni ham kafkavla baraka. Yashaylar. Sizlarga ham shu to'ylar, to'ylar bo'lsin uylaringizga. Hammani yaxshi kuni ko'p bo'lsin. Mana shu oilam ham ballarni mani baxtimga sog' bo'lsin. Yomon kuni bo'lmasin. Yuzlarga kirsin. Hamma sog' bo'lsin. Shu ballarim ham yaxshigina ishlab kelsin, to'ylar qilaylik. Hech kimning yomon kuni bo'lmasin. Shu ballarning rohatini ko'rib yuraveraylik. Nevara chevarla ko'raveraylik. Omon rohat. Yor kelur, yozim kelur, yurakdan ozim kelur. O'tdi o'tdi toshib, daryo-yu azim kelur. Yor kelur, yozim kelur, yurakdan ozim kelur. O'tdi o'tdi toshib, daryo-yu azim kelur. Tuqdan meni zor etgan, qalbimga zor etgan. Yor kulur sog'lardan qalbimga azor etgan lay lay la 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 lay lay la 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 lay lay la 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 lay la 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 lay ko'ksiga bosh qo'yaman uyib-uyib o'parman jondan aziz yorimning diydoriga bosh qo'yaman duyib-duyib o'parman jondan aziz yorimning diydoriga duyarman yor kelur yozim kelur yurakdan ozim kelur o'tdi to'lqinday toshib daryo-yu azim kelur. Yurtimiz bo'ylab keng nishonlanadi. Buni qarang, hozir chiroyli bir yangilik deshitdim. O'sha 21 mart sizni tavallud topgan kuningiz, tug'ilgan kuningiz aka. Allohim sizga
umringizni ziyoda qilib bergani rost bo'lsin. Ana shu umrni hamisha maroq bilan, mazmun bilan, Sofiya ayamiz bilan qo'shiq qarab o'tkazishni Allohdan so'rab qolaman. Farzandlaringiz baxtiga sog' omon bo'ling. Umringiz uzoq bo'lsin. Uylaringizda hamisha yaxshi kunlarda kelish rost bo'lsin. Sizni mana shunday chiroyli yuzingizda faqat tabassumlar yarashadi. Ana shu baxtli kuningizda tabassum, quvonch hech qachon sizni uyingizda tark etmasin. Allohim barakani bergan rost bo'lsin shu xonadonga. Rossiyadagi musofirdagi ukalarimiz Ibratjon hamdagi Bayramalijonlarni ota-onalariga ulkan tashakkurlarni aytamiz. Bizni kuzatishda davom etasiz, like bilan obunani bosasiz va ana shunaqangi chiroyli videolarni do'stlarga ham ulashinglar deb qolamiz. Tabriklab qolamiz sizni. Rahmat, tabriklab qolamiz. Omon bo'ling, o'tib kerak, ko'p yashang deb qolamiz. Katta rahmat, yashang. Bitta ana bu Otabek kumushni oldi deb boradiki, hofiz bilgan kuyizni chaling dediki, shuni bitta eshitasiz. Ulla qarimcha uradi. Turibman qaddim kerib, g'urur tog' qoyasida. Yuribman davrim surib, dadamning soyasida. Ravon umr yo'llarim, gulzor ungu suvlarim. Ko'kka yetar qullarim dadamni soyasida Dushmanga xor bo'lmadim do'stlarga zor bo'lmadim Yashnadim hech so'lmadim dadamni soyasida Ey dadamni soyasida dadamni soyasida Yuribman ko'ksim kirib dadamni soyasida Tirikligi davlatim, osh pishirar savlatim. Tirikligi davlatim, ey osh pishirar savlatim. Onam mening jannatim, dadamni soyasida. Dadamni soyasida, dadamni soyasida. Yuribman ko'ksim kirib, dadamni soyasida. Dadamni soyasida. Dadamni soyasida yuribman erkak bo'lib Dadamni soyasida Sizlarimiz muhurda xolikni qo'shiqlarini birib aytib beramiz yaxshi kayfiyat tilab hammaga Tabriklab qolamiz tug'ilgan kuningiz bilan xola Xo'p kerak ekan tug'ilgan kunlaringiz bilan Saharlar uyg'onib keldim yoningga Bir zumgina bo'lsa ham bo'lmoq yoningda Kiprigin titrog'in titrab kuzatsam Malol olmasmisan shirin joningga Nigoram, nigoram Nigoram, hey Nigoram Osmonda yulduzlar charaqlab turar Ularga termulib havasim kelar Osmonda yulduzlar charaqlab turar Ularga termulib havasim kelar Ko'z ochib yumguncha ruxsat o'tguncha Roziman kuyingda bo'lsam ovora Nigoram, nigoram, nigoram Dunyoda go'zallar, barnolar ko'pdir, bevafo, vafoli sanamlar ko'pdir. Dunyoda go'zallar, barnolar ko'pdir, bevafo, vafoli sanamlar ko'pdir. Men uchun dunyoda sensan yagonam. Roziman ishingda
avara nigaram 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 hey nigaram. Bejizga bu manzarani tanlamadik. Yana bir necha kunlardan keyin Navruz ayyomini qarshi olamiz. 21 mart Navruz ayyomi bilan barcha yurtdoshlarimizni musofirda kuzatayotgan insonlarimizni tabriklab qolamiz. Bugun Rossiya Federatsiyasi Tula shahrida mehnat faoliyatini olib borayotgan qadrli obunachimiz Ibratjon hamdaki bayramalijonlarning iltimoslariga binoan ularning xonadonlariga borib, onalarini birgalikda hamma ahil jamo Alisher Ahmedov YouTube kanali tabriklab qaytmoqda. Ulkan shodliklar, ulkan quvonchlar bilan, bir olam taassurotlar bilan biz hozir yaxshi bir kunlar bilan qaytayotgan ekanmiz. Albatta, bizni kuzatayotganlarga, bizni mehr bilan tomosha qilayotganlarga barchasiga ulkan tashakkurlarni aytib qolamiz. Sizda ham taklif bo'lsa, sizda ham chiroyli imkoniyat bor albatta. Ana shu imkoniyatdan unumli foydalaning. Alisher Ahmedov YouTube kanali sizni tug'ilgan kun ayyomlaringizni, to'y hashamlaringizni, chiroyli bayramona kunlaringizni estalik sifatida chiroyli tasvirga oladi hamdagi sizni go'zal kunlaringizni hayajonli daqiqalarga boy holat bilan tasvirga olib sizga taqdim etib qoladi. Unda doimo Alisher Ahmedov YouTube kanalini kuzatishda davom etasiz. Bizni qo'llash uchun, bizni quvvatlash uchun like'ni bosing, obuna bo'ling, hamdagi yaxshi videolarimizni yaqinlariga, do'stlarga ulashib qoling deymiz. Bilib qo'ying, Alisher Ahmedov YouTube kanali doimo odamlar orasida.